Bugun men siz bilan juda muhim masalani gaplashaman. 21 million so'mlik to'lov va yo'qlik uchun cashback bo'yicha yangi tartiblar. Bu ma'lumot nafaqat ijtimoiy yordam oladigan oilalarga, balki mashinasi bor, yo'qlik xarajatidan qiynalayotgan, daromadi cheklangan, hujjatlari to'liq emasligi sabab avval yordamdan chetda qolgan ko'plab fuqarolarga ham bevosita tegishli. Eng muhimi, bu yerda gap oddiy pul beriladi degan xabardan ancha kengroq. Kim oladi, kim olmaydi, qanday shartlar bo'ladi, qayerga murojaat qilish kerak, nimalarga aldanmaslik kerak, bularning hammasini tushunib olish zarur. Men sizga buni oddiy tilda, lekin ekspert sifatida batafsil tushuntirib beraman. Chunki ko'pchilik aynan shunday xabarlarda adashadi. Kimdir hamma olarkan deb o'ylaydi, kimdir menga baribir tegmaydi deb e'tiborsiz qoldiradi. Yana kimdir hujjat topshirishda xato qilib, o'ziga tegishli yordamdan quruq qoladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday yangiliklarni men imkon qadar sodda, tekshirilgan va amaliy ko'rinishda tushuntirib boraman. Avvalgi yillarda ijtimoiy yordam yoki kompensatsiya masalasida asosiy muammo shunda ediki, ko'p oilalar real hayotda qiynalayotgan bo'lsa ham tizimda ularning ahvoli to'liq ko'rinmas edi. Masalan, bir oilaning daromadi qog'ozda bor deb ko'rsatiladi, lekin amalda o'sha daromad kreditga, davolanishga, ijara to'lovga yoki farzandlarning o'qishiga ketadi. Natijada oilalar rasman ehtiyojmand emas degan toifaga tushib qoladi. Yoki aksincha, kimdir haqiqatan ham yordamga muhtoj, lekin ariza topshirishni bilmaydi. Mayt bondo ko'zidan foydalana olmaydi, mahallaga qachon borishni tushunmaydi. Shuning uchun imkoniyatdan foydalana olmaydi. Yo'qligi masalasida ham shunga o'xshash muammo bor. Benzin, gaz, dizel narxi oshsa, bu faqat haydovchining muammosi emas. Yo'qligi qimmatlashsa, taksi narxi oshadi. Mahsulot tashish xarajati oshadi. Do'kondagi narxlar ham asta-sekin ko'tarilishi mumkin. Ayniqsa viloyatlarda ishga borish uchun har kuni mashinadan foydalanadiganlar, taksichilik qilib ro'zg'or tebratayotganlar, nogironligi bo'lgan yaqinini shifoxonaga olib boradiganlar, farzandini uzoqdagi maktab yoki bog'chaga eltadigan oilalar uchun yo'qlik xarajati juda sezilarli bo'ladi. Endi e'lon qilingan yangi to'lovlar va yo'qligi cashback'i aynan shu yukni yengillashtirishga qaratilgan choralar sifatida ko'rilmoqda. Ya'ni davlat maqsadli yordamni kuchaytirish, ayrim toifalarga bir martalik yoki davriy pul ajratish, yo'qligi xarajatining ma'lum qismini qaytarish orqali odamlarning kundalik bosimini kamaytirishni ko'zlamoqda. Lekin bu yerda eng katta savol, bu yordam avtomatik tushadimi yoki ariza kerakmi? Hamma oladimi yoki faqat ayrim toifalarmi? Cashback naqd beriladimi yoki karta orqali qaytadimi? Mana shu savollarga bosqichma-bosqich javob beramiz. Asosiy qism 1. Nimani bilish kerak, kim xavotir olish kerak va kim tinch bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda 5 million so'mlik to'lovni tushunib olaylik. Bunday to'lov odatda hamma fuqaroga bir xil tarqatiladigan pul emas, balki aniq mezonlar asosida belgilanadigan yordam bo'ladi. Mezonga oilaning daromadi, ijtimoiy reyestrdagi holati, farzandlar soni, nogironligi bo'lgan a'zolar bor yo'qligi, boquvchisini yo'qotganlik, ishsizlik holati, uy-joy sharoiti kabi omillar kirishi mumkin. Shuning uchun qo'shnim oldi, men ham olaman yoki amakim olmadi. Demak, hech kim olmaydi degan xulosa noto'g'ri. Masalan, birinchi holatni olaylik. Toshkent viloyatida yashaydigan 5 kishilik oila bor. Ota vaqtning kichik farzand bilan 2 bola maktabda, bitta bola bog'chada. Oilaning rasmiy daromadi deyarli yo'q, lekin kommunal to'lov, oziq-ovqat, kiyim-kechak xarajati bor. Agar bu oila ijtimoiy himoya tizimida ehtiyojmand sifatida ko'rinayotgan bo'lsa, 5 million so'mlik to'lovga da'vogar bo'lishi ehtimoli yuqori. Bu pul ularning bir oylik barcha muammosini hal qilib yubormaydi. Lekin masalan, un, yog', guruh, dori-darmon bolalarning maktab xarajatiga ancha yordam beradi. Ikkinchi misol, Samarqandda yashovchi bir fuqaro taksichilik qiladi. U kuniga o'rtacha baldaqtimon 220 ming so'm tushum qiladi. Lekin shundan avtomobil 1 ming so'mi yo'qligiga, yana bir qismi avtomobil ta'miriga, ijara yoki kreditga ketadi. Tashqaridan qaraganda mashinasi bor demak qiynalmaydi deyish oson. Lekin real hisob-kitob qilsak, uning sof daromadi ko'p emas. Agar yo'qlik cashback'i aynan ijtimoiy ahamiyatga ega qatnovlar, ro'yxatdan o'tgan haydovchilar yoki ma'lum daromad darajasidan past fuqarolar uchun joriy qilinsa, bunday odamlar undan foyda ko'rishi mumkin. Masalan, oyiga 1 million so'mlik yo'qligi oladigan haydovchiga 5% cashback qaytsa, bu 70 ming so'm bo'ladi. 10% bo'lsa 100 ming so'm.
bir garajda katta pul emasdek, lekin yiliga 600 mingdan 1,2 million so'mgacha tejash degani. Bu esa sug'urta, texnik ko'rik, mo'y almashtirish yoki farzand xarajatiga ketishi mumkin. Uchinchi misol. Qashqadaryoda bir oila bor, otaning rasmiy ish joyi bor, oyiga 4 million so'm maosh oladi. Oilada 3 farzand, onaning daromadi yo'q. Katta farzand talaba kechigi tez-tez davolanishga muhtoj. Bunday oila qog'ozda daromad bor bo'lgani uchun har doim ham yordamga tushavermaydi. Lekin yangi tizimda xarajatlar va ijtimoiy vaziyat yanada chuqurroq bog'lansa, ular ham ayrim kompensatsiya yoki cashback mexanizmidan foydalana olishi mumkin. Demak, men ishlayman, menga hech narsa tegmaydi deb oldindan voz kechish noto'g'ri. Kim xavotir olishi kerak? Avvalo hujjatlar tartibsiz bo'lganlar. Masalan, doimiy ro'yxat boshqa joyda, amalda boshqa joyda yashaydi. Nikoh rasmiylashtirilmagan, farzand tug'ilganlik guvohnomasida yoki pasport ma'lumotlarida xato bor. Bank kartasi faol emas, telefon raqami o'z nomida emas. Bunday mayda ko'ringan narsalar to'lov olishda katta to'siqqa aylanishi mumkin. Ikkinchi xavf guruhi menga o'zi tushadi deb kutib o'tiradiganlar. Agar ariza talab qilinsa muddatni o'tkazib yuborsangiz, keyin nega menga berilmadi deyish foyda bermaydi. Uchinchi xavf guruhi firibgarlarga ishonadiganlar. Har safar yangi to'lov xabari chiqqanda iri-xiri bemillion olish uchun havolaga kiring. Karta raqamingizni yuboring. SMS kodni ayting degan aldovlar ko'payadi. Kim tinch bo'lishi mumkin? Agar sizning hujjatlaringiz joyida bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lsa, mahalla yoki ijtimoiy himoya organlarida ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa. Rasmiy manbalarni kuzatib borsangiz, sizda imkoniyatdan foydalanish osonroq bo'ladi. Lekin baribir har bir yangilik bo'yicha shartlarni tekshirish kerak. Chunki to'lov turi boshqa bo'lishi mumkin. Biri bolali oilalarga, biri kam ta'minlanganlarga, biri nogironligi bo'lgan shaxslarga, biri haydovchilar yoki transport xarajatiga ko'p pul sarflaydiganlarga qaratilishi mumkin. Yoqilg'i cashback masalasida yana bir muhim jihat bor. Cashback degani odatda siz avval to'lov qilasiz, keyin uning bir qismi sizga qaytariladi. Bu qaytarim karta hisobiga, maxsus ilovadagi balansga yoki ma'lum muddatdan keyin avtomatik tarzda tushishi mumkin. Demak, yoqilg'ini naqd pulga olgan odam bilan bank karta orqali to'lagan odamning imkoniyati har xil bo'lishi ehtimoli bor. Agar tizim raqamli to'lov asosida ishlasa, chek olish karta orqali to'lash. Rasmiy yoqilg'i quyish shoxobchasidan foydalanish juda muhim bo'ladi. Men falon joydan arzonroq oldim, chek kerak emas desangiz, keyin cashback hisoblanmasligi mumkin. Endi eng nozik nuqtalarga o'tamiz. Birinchi nuansa 5 million so'm degani har oy beriladi degani bo'lmasligi mumkin. Ba'zan bunday to'lov bir martalik bo'ladi, ba'zan ma'lum davr uchun, ba'zan esa alohida qaror asosida ajratiladi. Shuning uchun odamlar byudjetini tuzayotganda bu pulni doimiy daromad sifatida hisoblamasligi kerak. Masalan, siz bu pulga kredit olib qo'yishni yoki doimiy to'lovni rejalashtirsangiz, keyingi oy tushmasa qiynalib qolasiz. Eng to'g'ri yondashuv bunday pulni zarur xarajatga ishlatish, qarzning eng shoshilinch qismini yopish, oziq-ovqat zaxirasi qilish, dori-darmon olish, bolalar uchun kerakli narsalarni xarid qilish. Ikkinchi nuansa, oiladagi mulk holati. Ko'pincha ijtimoiy yordamda uy, mashina, yer, biznes, bankdagi daromadlar kabi ma'lumotlar tekshiriladi. Lekin bu ham har doim oddiy emas. Masalan, odamning nomida eski yurmaydigan mashina turishi mumkin. Tizim esa mashinasi bor deb ko'rsatishi ehtimoli bor. Yoki nomida qishloqda kichik yer bor, lekin u yerdan daromad olmaydi. Shunday vaziyatda hujjat bilan izoh berish kerak bo'ladi. Bu mashina ishlamaydi. Bu yer meros bo'lib qolgan. Daromad keltirmaydi. Mening real daromadim mana shuncha degan ma'lumotlarni asoslash zarur bo'lishi mumkin. Uchinchi nuansa propiska va yashash joyi. Ko'plab oilalar ish yoki ijara sabab boshqa tumanda yashaydi. Masalan, fuqaro Andijonda ro'yxatda, lekin Toshkentda ijarada yashaydi. Agar yordam mahalla orqali shakllansa, qaysi mahallaga murojaat qilish kerakligi muammo bo'ladi. Bunday holatda avval rasmiy yashash joyingiz, amaldagi yashash manzilingiz bo'yicha ma'lumotlarni aniqlashtiring. Mahalla yetkiligi, ijtimoiy xodim yoki tuman ijtimoiy himoya bo'limidan arizani qayerga topshiraman deb yozma yoki rasmiy javob olishga harakat qiling. Og'zaki gaplarga tayanib qolmang. 4-nuansa yoqilg'i cashbackida limit bo'lishi mumkin. Ya'ni cashback cheksiz berilmaydi. Masalan, oyga 300 ming so'mlik yoqilg'igacha, 500 ming so'mgacha yoki ma'lum litr miqdorigacha hisoblanishi mumkin. Bu nimaga kerak? Chunki tizim yordamni haqiqiy ehtiyoj uchun berishni xohlaydi.
katta biznes yo'qilg'i xarajatlarini davlat hisobidan qoplashni emas. Agar bir odam oyiga 10 million so'mlik yo'qilg'i olsa, unga to'liq cashback berilishi adolatli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun limit bo'lsa, oddiy haydovchi uchun foydali, lekin katta hajmda yo'qilg'i ishlatadiganlar uchun cheklovli bo'ladi. 5-nuanja. Cashback faqat ayrim turdagi yo'qilg'iga tegishli bo'lishi mumkin. Masalan, faqat benzin, faqat ay taqigan, faqat gaz yoki ijtimoiy ahamiyatli transport uchun dizel. Shartlarni diqqat bilan o'qish kerak. Siz benzin olasiz, lekin cashback faqat metan uchun bo'lsa, tabiiyki sizga qaytmaydi yoki siz naqd to'laysiz. Tizim esa faqat karta orqali qilingan xaridni taniydi. Bunday mayda shartlar odamlarning ko'p noroziligiga sabab bo'ladi. 6-nuanja. Yordam olish daromad solig'i yoki boshqa majburiyatlarga ta'sir qiladimi? Odatda ijtimoiy to'lovlar daromad sifatida soliqqa tortilmaydi. Lekin har bir to'lovning o'z huquqiy maqomi bo'ladi. Agar siz yakka tartibdagi tadbirkor bo'lsangiz, o'zini o'zi band qilgan bo'lsangiz yoki haydovchilik faoliyatingiz rasmiy platformalar orqali bo'lsa, tushumlaringiz va cashbackni alohida ajratib tushunish kerak. Cashback sizning sof foydangiz emas, xarajatning qaytgan qismi sifatida ko'rilishi mumkin. Lekin buxgalteriya yoki soliq masalasida shubha bo'lsa, soliq organining rasmiy tushuntirishiga tayangan ma'qul. 7-nuanja. Firibgarlik. Men buni alohida urg'ulayman. Davlat to'lovlari uchun hech qachon begona odamga karta paroli, SMS kod, pasportingizning to'liq suratini, bank ilovangizga kirish kodini bermang. Rasmiy ariza maytokkaga uz. Mahalla ijtimoiy himoya organlari bankning rasmiy ilovasi yoki hukumat e'lon qilgan platforma orqali bo'ladi. Telegramdagi noma'lum bot, reklamadagi havola tezroq olish uchun 1000 so'm xizmat haqi degan takliflar juda xavfli. Agar siz SMS kodni aytsangiz, kartangizdagi pul yechib olinishi mumkin. Keyin yordam puli tushsa ham firibgar uni bir zumda olib qo'yadi. Endi eng muhim qism, siz amalda nima qilishingiz kerak? Men buni bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi, nogironlik bo'lsa tibbiy ma'lumotnoma, boquvchisini yo'qotganlik bo'lsa tegishli hujjat. Ishsizlik yoki daromad haqida ma'lumotlar tayyor bo'lsin. Hujjatlarning muddati o'tmaganiga, familiya ismida xato yo'qligiga, JSHSH raqami to'g'ri kiritilganiga e'tibor bering. Ikkinchi qadam, bank kartangizni tartibga keltiring. Karta o'z nomingizda bo'lsin, muddati o'tmagan bo'lsin. SMS xabarnoma yoki bank ilovasiga kirish imkoniyati bo'lsin. Agar karta bloklangan bo'lsa, bankka boring. Agar sizda karta umuman bo'lmasa, rasmiy bankdan karta oching. Chunki ko'plab to'lovlar naqd emas, karta orqali tushiriladi. 3-qadam, mahalla va ijtimoiy himoya bo'limida ma'lumotlaringizni aniqlang. Mahalladagi mas'ul xodimdan oilangiz ijtimoiy reyestrda qanday ko'rinayotganini, ariza kerak yoki kerak emasligini, qaysi toifa bo'yicha murojaat qilish mumkinligini so'rang. Agar sizga tegmaydi deyishsa, sababini so'rang. Sababni tushunmasdan chiqib ketmang. Masalan, daromadingiz yuqori ko'rinmoqda. Mulk bor. Hujjat yetishmayapti deyishlari mumkin. Mana shu sababni bilsangiz, uni tuzatish yoki izohlash imkoningiz bo'ladi. 4-qadam, rasmiy manbalarni kuzating. Prezident qarori, hukumat qarori, vazirlik yoki agentlik e'lonlari, Maydo'ygobuz, mahalliy hokimlik sahifalari, mana shular asosiy manba. Ijtimoiy tarmoqdagi xabarni ko'rsangiz, darhol ishonmang. Unda qaror raqami bormi, sana bormi, rasmiy havola bormi? Shartlar ko'rsatilganmi? Tekshiring. Agar hamma fuqaroga 1 million deb yozilgan, lekin rasmiy manba yo'q bo'lsa, ehtiyot bo'ling. 5-qadam, yo'qilg'i cashback uchun xarid odatingizni tartibga soling. Agar tizim karta orqali ishlasa, yo'qilg'ini rasmiy shoxobchadan karta bilan oling. Chekini saqlang, ayniqsa 1-oyda. Bank ilovasida operatsiya nomi to'g'ri chiqqanini tekshiring. Agar maxsus ilova yoki ro'yxatdan o'tish talab qilinsa, faqat rasmiy ilovani yuklab oling. Noma'lum APK fayllarni o'rnatmang, chunki ular telefoningizdagi bank ma'lumotlarini o'g'irlashi mumkin. 6-qadam. Ariza yozishda aniq va sodda yozing. Masalan, oilam 5 kishidan iborat. Hozirda doimiy daromadimiz yetarli emas. 2 nafar farzandim maktabda o'qiydi. 1 nafar farzandim davolanishga muhtoj. Ijara va kommunal xarajatlarimiz bor. Tegishli ijtimoiy yordamni ko'rib chiqishingizni so'rayman degan mazmunda yozish mumkin. Agar yo'qilg'i xarajati bo'yicha izoh kerak bo'lsa, ish joyim yashash joyimdan uzoqda, har kuni qatnayman. Nogironligi bo'lgan oila a'zosini shifoxonaga olib boraman. Ro'zg'orim transport faoliyati hisobidan kabi real sabablarni ko'rsating.
Hech qachon yolg'on ma'lumot bermang. Chunki yolg'on aniqlansa, yordam rad etilishi, hatto qaytarib undirilishi mumkin. 7-qadam rad javobi olsangiz darhol taslim bo'lmang. Rad etish sababi yozma bo'lsa, uni o'qing. Agar xato ma'lumot sabab rad etilgan bo'lsa, tuzatish kiritish mumkin. Masalan, tizimda siz ishlayapti deb ko'ringansiz, lekin aslida ishdan bo'shagansiz. Nomingizda mashina bor, lekin u sotilgani rasmiylashtirilmagan. Farzandingiz ma'lumotlari bazada chiqmagan. Bunday holatlarda tegishli hujjatlarni yig'ib, qayta murojaat qilish kerak. 8-qadam. Oilaviy budjet tuzing. Agar 20 million so'm tushsa, uni bir kunda sarflab yubormang. Birinchi navbatda eng zarur ro'yxatni qiling. Oziq-ovqat, dori, kommunal, bolalar xarajati. Qarzning eng bosimli qismi. Masalan, 500 ming so'm oziq-ovqatga, 300 ming so'm doriga, 200 ming so'm kommunalga, 300 ming so'm bolalar kiyimi yoki o'qishiga, 100 ming so'm zaxiraga ajratish mumkin. Har bir oilaning vaziyati boshqa. Lekin rejasiz pul tez ketadi. 9-qadam. Agar siz haydovchi bo'lsangiz, yo'qilg'i xarajatini yozib boring. Bir oy davomida qancha yo'qilg'i oldingiz, qancha pul ketdi, cashback qancha qaytdi. Karta orqali to'laganda foydaliroqmi? Naqd to'laganda arzonroqmi solishtiring. Masalan, bir shoxobchada narx 100 so'm arzon, lekin cashback yo'q. Boshqasida narx biroz yuqori, lekin cashback bor. Hisob-kitob qiling. Ba'zan cashback bilan qimmat joy ham arzonroq tushishi mumkin. Ba'zan esa aksincha. 10-qadam. Yaqinlaringizga ham tushuntiring. Ayniqsa ota-onalar, katta yoshdagilar, internetdan yaxshi foydalana olmaydiganlar firibgarlarga tez aldanadi. Ularga ayting, hech kimga SMS kod bermasin, pasport suratini yubormasin, karta raqami va amal qilish muddatini noma'lum odamlarga aytmasin. Yordam olish uchun pul to'lash shart emas. Rasmiy davlat to'lovi pora yoki xizmat haqi bilan berilmaydi. Xulosa qilib aytsam, 1 million so'mlik to'lov va yo'qlik cashback haqidagi yangilik juda muhim. Lekin uni to'g'ri tushunish kerak. Bu yordam kimlargadir real yengillik beradi. Lekin hamma uchun avtomatik va shartsiz pul degani emas. Asosiy masala sizning to'yvangiz, hujjatlaringiz, arizangiz, bank kartangiz, yashash joyingiz va rasmiy tizimdagi ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lishi. Men sizga tavsiya qilaman, bugunoq hujjatlaringizni tekshiring, kartangizni faollashtiring, mahalladan ma'lumot oling. Rasmiy manbalarni kuzating va firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Agar yo'qlik cashbackdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, karta orqali to'lash, chek saqlash va limitlarni bilish juda muhim. Sizning fikringiz men uchun qiziq. Sizningcha 5 million so'mlik yordam va yo'qilg'i cashback odamlarning real xarajatini yengillashtiradimi? Siz bu tartibdan foydalana olasizmi yoki shartlar yanada sodda bo'lishi kerak deb o'ylaysizmi? Izohlarda yozib qoldiring. Videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosing, yaqinlaringizga ulashing va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda ham sizga pul, imtiyoz, to'lov, subsidiya va kundalik hayotingizga ta'sir qiladigan muhim qarorlarni sodda tilda tushuntirib berishda davom etaman.